Tamanno 5 yil Suvdan qo'mitasining maktabida o'qigan va u yerda ishora tilini o'rgangan. Lekin Taliban kelishi bilan u orzularga erisha olmay qolgan. Boshlang'ichda Tamanno o'zi yurak tuyg'ularini rasomlik bilan bayon qilishda harakat qilgan. Uning gaplarini onasi ishora tilini tarjima qilib aytib beradi. Men avvalgi chera rasomlik qildim. Tabiat bu narsalarni o'z oldimga rasomlik qildim. O'yga hech qaysi ma'lumim yo'q edi. Men hamisha buni o'yga o'zim tamrin qilib tushunarli qilaman dedim. Buning uchun o'zim rasomlik qildim. U rasmlarni bo'sh vaqtlarda xos his bilan chizganlardan aytadi. Men maktabdan keladim. Darslarim xalos bo'lgandan sonra uyga keladim. Peshin, oqshom va ertaminlikka rasmlarimda o'sha vaqtga xushim keladiki rasmlik qilsam. Tamannoning rasmlari bir qator ko'rgazmalarda namoyishga qo'yilgan bo'lib, tashviqlarga ham sabab bo'lgan. Men rasmlarimni namoyishga qo'yganga hamma keldi, ko'rdilar. Mardum xush keldiki rasmlardan xarid qilsalar, intihob qildilar, yaxshi bir necha donasi furushga ketdi. Undan men ko'p esosi xush qildim. Bu rasmlardan sotilmoq uchun men degan aloqa topdimki rasmlik qilsam. Kelajakda yuksak tuyg'ularga erisha olmay qolgani uning noumid qilgan. Men ilayim ediki maktabdan forig bo'lsam, pantun ketsam, peshlat qilsam, toliblar keldi, hamma joyni bag'ladi. Sonra noumid bo'ldimu, ilayim bor edi bir yaxshi ma'lumi. Rasomi bo'lsam ki bo'lmadi. Taliban kelishi bilan Tamanno rasomlik qilishdan noumid bo'lib, tikuvchilik qilishini boshlagan. Vaqtiki maktablar band bo'ldi, hamma joy talablar kelgandan sonra hayotiy kurslar hamma joy band bo'ldi, noumid bo'ldim. Oldim ammo tablo rasomiyaga qilib edim, ularni hammasini yondirdim. Fikr qildim, dega hech vaqt kurslar nima bo'lmaydi, rassomidan dega qoldim. Masalan, majbur bo'ldim, borsam-u hayotga boshlasam. Chun dega umidim rassomiga qolgani yo'q edi.